savollaringizga bir javob berasizmi? Tug'ilgan joyingiz qat? Bo'z. Qatta o'qigansiz? Selxoz. Magistraturachi? Narxoz. Qatta ishlagansiz? Savxoz. Undan keyinchi? Kalxoz. Kim bo'lib ishlagansiz? Savxoz. Qana kasal bo'lgansiz? Tuberkuloz. Yaxshi ko'rganshingiz? Qora ko'z. Bo'yningizdagi nima? Zasvos. Kim qo'ydi? Dilsoz. Keyin nima bo'ldi? Taksikoz. Bolani oti nima? Navroz. Laqabichi? Paravoz. Sizi kichi? Teplovoz. Mani kichi? Masxaravoz. Yoniga kelganda, jinnixonaning yoniga kelganda, yamaga tushibdimi bilmayman, nimadir bo'lib, haligi bitta balonini 4ta bolti uchib chiqib ketib, balon tushib qopti. Endi haligi boltlar yo'q. Joyiga tiqishi bilmay, amallab nima bilan qotirishi bilmay, hali bola rasa harakat qilayotganmish. Jinnixonaning reshetkasidan bitta bemor o'sha yerda qarab 2 soat uni kuzatib turibdi-da, keyin menga qaradi-da. Haligi qolgan balonlardan bitta-bittadan boltini yechib olgandi. Bunga qotirgan. O'shanda hammasida 3tadan bo'ladi. Keyin ustaxonaga borib qolgan boltlarni ham qotirib qo'yasan desa. Qarang, kallamga kelmabdi-ya. Sizga qo'yilman. A siz jinnixonada nima qilyapsiz? Bunaqa kiyimda, jinnilarning kiyimida desa. Ukajonim, endi men jinnilikka jinni durman, lekin men tup qo'ymasman senga. Og'zim bor ekanda hammasini tug'urmang, tushundingizmi? Tirondingizsiz. E, muomalang to'g'ri. Tirondingdan dedim, bo'ladimi? O'zimmi turgim keldi. Bo'lgan, bo'lgan, nimaga bo'lmagan? Bo'lgan. Bor boboyim oppoq. Hassasi uzun choq. Peshana. Peshana bilan ishi yo'q. Hassasi uzun choq bo'lsa bo'l. Konvertni Madinaga berish uchun Madinaxon, iltimos, mana bu konvert sizda turib tursin deb yalinasanmi? Qachon ko'rgansan sizlarga yalingan? Shundoq boraman de. Madi, mana bu suratlar senda turib tursin deb shundoq otaman. Bu ham xo'p, menda konvert qoladi. Madida. Gap yo'q lekin, boy. Sizni uyqingiz bilan tushingiz, sizga ruxsat bersangiz kelarlarmi? Ha, gap yo'q. Shu gapingizga g'ashimga yetdingmi? Kesim. Senga yangilik bu hafta ham oylik bermaydi ekan. Yig'layverma, oylik bu hafta ham yo'q. Nima edi? Bugun o'g'limni to'yida, lekin erimga sher aytaman. Maylimi? Ayting qani. Erim Damas haydaydi. Men aytyapti. Juda uzoq haydaydi. Men aytyapti. Uyga ichib kelganda meni uydan haydaydi demoqchi edi.